Yunetta. Hamma savollarga javob bermoqchi. Hozir Alixanov bilan birganmisiz yo'qmi? Buni hech kim bilmaydi deb. Sizlarga takoy eksklyuziv chiqaraman. Tabletka ichmoqchi edimman. O'zimni o'ldirib, bu narsa qilib, astagfirullah, astagfirullah. Qo'lingizni shu yuragingizga qo'yib, Alixanovga xiyonat qilganmisiz? Yo'q. Namedonam, inchizam aman na pursiton iltimos ashmon. Assalomu alaykum, mehmon YouTube kanali va sizlar bilan sevimli boshlovchingiz Indira Miftaxova. Bugun ajoyib mehmonga keldik. Ajoyib hozir ko'rsataman. Men bunaqa mahalla borligini ko'rib xursand bo'lib ketdim. Fontanlar qaranglar yonishini. Jazirama yoz, issiq, lekin bu yerda havo yaxshi. Indira pa, qayerga keldik degan savolga sekin-sekin bilan javob beraman. Keling, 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 keling. Birgalikda sekin ketaveramiz. Esingizdami? Taxminan yarim yil oldin Timur Alixanov hammani oldida katta konsert zalida adashmasam Humo Arena edi. Adashotgan bo'lsam yozib yuborasizlar. Bir bloger qizga sevgi izhor qilganida. Qisqa vaqt ichida u qiz ham juda ham taniqli bo'lib ketdi. Bu sevgi qissasini bilmadim. Menimcha butun ko'rmaganlar ham ko'rdi. Yunkani tanimaganlar o'sha sevgi qissasidan keyin tanishni boshladi. Bunaqa chiroyli sevgi izhori men undan oldin Isom TV'da ko'rdim. Isom TV hammani oldida, ummani oldida xuddi shunday sevgi izhor qilgandi va menga turmushga chiqasanmi deb aytgandi. O'zi Samarqandlik qiz, Toshkentda mana hozir shunaqa ajoyib uylarda yashayapti. Mayli, bo'pti, sizlarni ko'p kutirmayman. Keti birgalikda tomosha qilamiz, lekin zo'r intervyu bo'ladi. Yunetta hamma savollarga javob bermoqchi. Hamma savollarga javob bermoqchi. Indira Padra, men hammasini ochiq-oydin gaplashaman. Keti gaplashamiz. Men Yunetta bu voqeadagi sinad deb o'ylagandim. Lekin usinmadi, u ko'tarilib ketdi yanada. Ko'pchilik uni sinishini kutmoqda. O'zi qiz bilan bola xayrlashdi, nimagadir qizni sinishini hamma kutargani. Bu rostdan taqilatish uchunmikan? Assalomu alaykum Yunetta, yaxshimisiz, sog'lomsiz, yaxshimi? Mana o'sha bloger qiz Yunetta ko'z tegmasin. Hammaga assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Sog'lomsiz, yaxshi. Voy mana asal. Bu sizga. Voy, rahmat. Svet bormi sizlarda? Svet yo'qsa. Привет, Камил, как дела? Yaxshimisiz? Sog'lomsiz, yaxshi, salomatsiz. Yunetta, o'zi qayerlisiz? Aslida Samarqandliman, Samarqandda tug'ilganman. I uydagilarim hammasi Samarqandda yashaydi. Mana do'ram Samarqandli bo'lganlar. Samarqandlarga assalomu alaykum. A siz turmushga chiqsangiz farqi yo'q, samarqandlimi yoki yo'qmi? Ну да, но niyat bor, уже Samarqandga qaytmayman dedim hammaga. Вот kimdir meni turmushga chaqirsa, Samarqandga уже qaytmayman. Toshkent shahar. Xudo, xudo xohlasa-da. Bu takoy. Agar kayfiyat bo'lsa, bizlar bor bozor qilamiz. Zato Dragon Fruit bor, mango bor. Bu nima? Bu mango bu. Mango, g'alati mango ekan, alaka. Bu anaqa Malayziyadan olib kelgan, olib kelishgan meni o'rtoqlarim, kollegalarim. A bu shirin fruktmi? Shirin Dragon Fruit. Bu o'zingiz olgansiz, bozor qilgansiz. Yo'q, buni bizaga olib kelishgan Malayziyadan. A buni-da. Adashmasam siz O'zbekiston havo yo'llariga ishga kirdingiz va faoliyat yurg'izdingiz. Da. Keyin ishdan ketdim, bo'shadim. No, hozir qaytish niyati bor, xudo xohlasa yaqin ko'rdim. Mani ko'rasizlar, yana bort kuzatuvchi formasida. Uxti, yunka mana yosh qizlarimiz ham hammasi suyardasi bo'lish orzu qilgan, uchadi endi. Hamma joylarga borib, mazza qiladi. Nima maslahat berasiz suyardasi bo'lish uchun nima qilish kerak? Eng asosiysi tilni bilish kerak. Ingliz tili kerak. Da, o'zbek tili, rus tili, ingliz tili, o'sha tilda bo'lish kerak va bo'yingiz yetarli bo'lish kerak. Menimcha adashmasam hozir 1 m 65 cm boshlanadi. Ha, yaxshi. Da, i уже balandrog'i i 25 yoshgacha olishadi. Ha, veschi farqi yo'q. Ves ham anaqa proporsionalni bo'lish kerak-da hammasi. Yo'q, lekin men havo yo'llarida uchyapman, o'tdi unaqa emas-ku qizlar. Ну, endi ular просто уже опытный работниклар, но anaqa qiladi-da. Qoldiradi, yengilandi lekin. Da, i ular harakat qiladi baribir ozishga. Ularga shans beradi-da, tipi ozasan, ishni davom etasan. Senga vaqt ozsang ozdi, bo'lmasa xayrlashamiz hisob bilan. Da. O'g'il bolalar ishga kirsa bo'ladi. Albatta, albatta. Ko'stemasin, ko'stemasin. Voy, balkoningiz chiroyligini hozir quyosh jimirlatib yuborishi mumkin, lekin biz kiramiz. Yunka, это совпадение? Yoki yo'q, mal. Yo'q, bunday qilinglar. Qani? Ух ты. Ух ты. Kuch bilan. Ух ты. Voy, mana bitta qaranglar, skate. Huy! Siz va Alixanov qo'shnisizlar. Qanaqa chiqib qoldi? Qoldi. Ishdan qolib qoldi. Da, chunki boshida men bu yerda boshlandi, kvartirani snimati qilaman, shuning uchun ichga ketmadim da, oldindan. Ketmadingizki? Da. Tushunarli. Qachon oxirgi marta ko'rdingiz? Bir
3 kun oldin ko'rdim. 3 kun oldin ko'rdim. Da parkovkaga kirganimda mana. To'g'risini aytishga duxiz yetardim ko'rganda yurak tirs-tirs qildim. Bu haqida aytmayman. Yo'q, yurak yetadi-ku, urib ketadi deb ko'rib qolsang. Ну, такой, nimadir o'tib ketadi. Воспоминаниялар. Mana qayib qoldingizmi? Yo, yaxshi bo'ldim. Ma'lumki, faqat baxt tilayman-ku. Baxt senga deydi. Hozir zo'r bo'tdi o'tirib, dam olsak. Maza qilamiz-da, zakat, rasvetlarni aniqa qilish. Ko'rasizlar. Manzarani mana bitta ko'rasizlar. Manzara vobshe takoy. Yurmay ketdim, lekin xavf bo'lmaysizlar. Так, best lifestyle blogger. 2023 yilda. Hozir Alixanov bilan birgamisiz yo'mi? Yo'q. Oramizda ochdik. Ochdik. Yo'q deyapti. Birga emasmiz deyapti. Nima qilamiz endi hozir? Mana mana shu best lifestyle bloggeri 2023 yil oldingiz, oldingi yil. Da. Adashma, xudo xohlasa bu yil ham olaman. Adashmasam o'sha payt Alixanov bilan birga boruvdinglar. Da, ikkalamiz nominatsiya oldik. Sizni qo'llab-quvvatlaganmidilar? Albatta, mana buni doim qo'llab-quvvatlayman. Siz ham, siz ham. Albatta, lekin men ham qo'llab-quvvatlayman deydi-ku. Bucha, voy kechirasizlar, voy kechirasizlar. Ayta, men sindirib qo'ydim, bu birga berardi. A, birgami? Ha, bo'ldi, bo'ldi. Men qo'yib qo'ydim. Men uni shunday qo'limga oldim, shunday qo'limdan pastga tushib ketdi, sindirib qo'ydim. Kim sovg'a qildi buni? Kamilaniki bu. A, uzr, kechirasizlar. Kamila bu bilan uxlaydi. Kamila, kechir. Hech narsa emas. Yana bu yerda milliy ko'ylaklarni ko'rishimiz mumkin, o'rtoqlar, mana asal shakar. Nima syomka uchun olinganmi deb savol bermoqchiman va hozir bu yerda gaplashamiz. Yo'q, bu hamma bu ko'ylaklar, men bu oq ko'ylak, qora ko'ylak hammasi Sarpodan olingan, mana Sarpoyimda. Sarpingizdan? Da. Sarpingizga yig'gansiz? Da. Millatingiz nima? Men millatim ko'pchilik bilmaydi, tojik deb o'ylashadi, lekin men metiska, o'zbekcha bilan armyanka. Mani oyim o'zbeklar. Adam esa armeniyanda. Ha, arman millatiga mansub bo'ladi adalari. Da. Ha, o'shaning uchun o'zbekchani qancha o'rgangansiz? Kichikligimdan o'rganganman, chunki bizlarda hovli bor edi. I qo'shnilarimiz faqat o'zbek edi-da. I ular ruschani bilmaydi, men o'zbekchani bilaman. Bilmayman to'g'ri. Men ulardan o'zbek tilini o'rganib oldim, a ular meni ruschani o'rganmadi. Demak, bu ko'ylaklar Sarpaga tayyorlagansiz. Oyizga qilib berganmilar? Da. Yo'q, yarmiman, yarmi oyim. Masalan, necha pul turadi shunaqa ko'ylak? Men bu ko'ylak uchun 600 mingga tushdi. Tayyordan oldim. Qimmat emasmi? Ну, нормально, Sarpaga-ku, жалко emas edi. Ha, demak, shu darajada уже sarpila tayyor bo'lgan ekan. Ну, bizlar unashtirilgan deydi, nonni sindirib, hamma narsasi tayyor. Non sindirgandan keyin bizlar tez-tez sarpani yig'ishni boshlagan deydi. Shunda stress olmadingizmi, sarpa yig'ishda? Da, asosan oyimlar bilan. Qani, men bu уже bu yil oldi mana. Тоже 2023, но да, bular bu yil berdi. Bizlar как раз shotda ko'rishdik siz bilan. Ha. O'shanda men sizni уже yaqinroq tanib qo'yil ekan. Ko'pincha mana shu to'y jarayonida to'ylatmay o'tib ketadi-da. Ikkita tomon chiqishmasligi sabab. U sabab bo'lmagan, lekin. Ну, bizlar просто gaplashdik. Shunaqa. Yo, uning sababini keyin aytasiz, lekin bu sabab bo'lmagan. Yo'q. Tushunarli. Muhim savollarim bor yana, uni o'tirgan ekan gaplashamiz. Mana vannada, vannaga kirib bemalol o'tiraveraman, o'rtoqlar, chunki biz aytdim-ku, men bugun tabiatga mos. Mana bu joyni ko'rsatamiz faqat. Voy, как вкусно пахнет, dedi ko'rishchasiga. Voy, bu nima bu? Linza. A, uzr. Mani zreniyam pasko. Voy, shuncha narsa bu yuzga ketadimi? A, men bu faqat yuzga. Bulari hammasi badanga sprey. Aha, siz badanga ishlatiladi. Da, men bu yerda oyog'im bilan ochmoqchi edim. Men bu yerda ham hammasi badan uchun, da, krem, bu yerda kosmetika. Bu, men bu yerda kosmetika faqat lab uchun. Men faqat lab uchunmi? Men bitta qarang, Hasan, bitta olaman, bu faqat lab uchun ekan, qarang. Men bu hammasi faqat lab uchun. Faqat lab uchun da. Voy, faqat. Chunki ayniqsa labimni juda yaxshi ko'raman, deb unga ko'p pul ketdi. Labimga ko'p pul ketdi, o'rtoq. Investitsiya ko'p ketdi, da. Muxtiy, men bilan zo'r ekan hammasi. Da. Voy. Bu necha pul turadi taxminan? Men bu 70 dollar turadi. 70 dollar shuni o'zi. Yunka, men bu necha pul narsa hozir? Voy, so'ramay, iltimos. 1000 dollar bormi? Bor. Ko'p bor. Ko'proq. 1000 dollardan ko'proq bor. Yunkaga 1000 dollar ketadi. Yunkani oyiga 3-4 ming ketadi. Просто men bu bo'yanish. Yo'q, bo'yanish emas, просто вот oddiy hayot yashaganim uchun, oddiy emas, вот bemalol o'zimni komfort his qilishim uchun 3-4 ming ketadi oyiga. 3-4 ming ketkizasiz. A, 3-4 ming topasizmi ketkizishcha? Albatta. Ketkizamanmi? Ну, 2 ming topsam 2 ming ketadi, 3 ming topsam 3 ming topadi. 5 ming topasizmi? Topaman.
А, яхшы, яхшы, яхшы келін. Соғасыз ле жауап әлі. Уу, Том Форд атырлы. Малхам ойлау кімсіз ке? Дай, бұ хамас емес. Отты спальнеді, кроватті тегіде полкалар бор. Шотты тұрыпты, шфанерді каблуклар тұрыпты. Бұ хамас маны ке. Ман машинан ке алты? Да. Нама машина бұ? Бивайди хан. Юнетта, рахмат, кофелі дамлы беріп, дауым еттірамыз. Маң ұзы қайдың ролын көп өнеймен де, Юнетта, үшәнші? Яқшы келім боламан. Яқшы келім боласы, леген, көрі епмен. Хаманы қызықтырген савол. Маң Тимур Әлханыфы, оныларыны интернет тармағыларды көрген маң. Жүдея мейхір бұ айолегенден бітірі көріш мүмкін. Ва қайыт сізі көріп қосама, әлбәтті бағырымге босама. Чүнкі жүдея нұр таралап тұрады бұ айолда. Қызлардың нұр көрінәнді, ол жүті добры инсон. Мехрибон жүрі. Мехрибон, да. Көпчіліге қызықтырген савол, маң қоз өзімден кепчіған савол бермейін, маң мұхлисліден кеген саволы. Жүті көп савол, бүгінгі саволы хамас мұхлисліден ортолы. Маң журналист вазивасында бажары, бошлы үші сватыда саволларыма беру ұрамай, чөнкі мұхлисліні ілтимасы бажарамыз албатты. Қоз мұхлисли сұраш япты, Алиханафы, оналары қаршы болмады ламы? Қанақа атнышын едесілі қазір? Қанақа мұнасабаттысілі? Біз әр ойжан бұдан жүді яқшы мұнасабатты едік. И қазірам, қаттадыр көршісек, екі езішсек, әдбәттік яқшы кәпләшіміз. И мәнге қаршы болмаген, мәні отоғаналарым бұдан яқшы келшады, бұвым бұдан яқшы келшады. Олар бөпше, біз әр бұрдан қанақ топтек де, о күші бұдан. Жүді яқшы инсон етіп өмәну, бір-бірімізге оқшиымыз дейм, манам жүді мехрибон, ойам жүді мехрибон, хам ман әрсәсізге хоп-хоп деп юрудым. Яны, а сіз, демек, таныш болгансыз? Албатты, біз әр бірге сарпаны иғардик, маны, вот, ойжонлар обирады ю, келінләріге сарпачанды, шыны бірге барып иғардик, и көрішкендик көп мұртты, вопшым, біз әр яқшы мұны сабатты, и қаршы болмаген. Қамаге қызық савол дейді, ма үшін маңге қаршы бұрыш керек түшімадым ма, чүнкі ма, бұрады яқшы инсан ма, шүнге қамасы яқшы еді, қазырам яқшы мұна сабатта біжі. Біз әмі интеллизет үшін қалай геп нәрсі бар дейді бәрі бар, сіз яқшы инсан бұлшыз мүмкін. Лекен, мәселен, әзгені кәлті кейсіз, юрістүрішіз сәл, бұнақы болырген болса, яманге кірті қойшам мүмкін, өші кәлті кейгенлерге ел дейшкенді бұл Тұрмыш ке чықсез, ересізге кәлті кеймейсәндісі, еткенді қыласыз ма? Ну, қаракет қыламыз компромис топыш ке, чүнкі... Компромис юді отты, мәселен. Юнкі, бөлі сан, мәні қотыным сан, мәні қотыным рашқ қылымды отты. Хич кім қарамасын. Кеймі, жаным мәнге оқмейді, кеймі асалым дісі, вот. Агер яқшы кәпірсі, хоп деймін, лекен, вот прям... Хоз-хозыр, ха, десем, ертеге йо деп қолышы мүмкін де, так что ситуацияге қарашли и одамге қарашли, қанақа одам йонымды болады. Ну, ман ят қолмаз, чтобы онақа одам болмасын ман йонымды. Агер қанақа дұр еркей маны ким үшін рашықсы, о, уже не то де. Чөті сама оценкасы не то болады де. Озына, яны, сама оценка бұға, аджайып сұқылы болады. Ният қыламаш, нақа. Ну, леке, етсі қылас. Ну да, наверное, ма улиман ки, чунки ман жуда такой комфортный адам манди, и доим хоп дейман, чидап юраман, такой, жуда сабрды инсан манди, джим утраман ки, шунда бат, бомба дей, ярвораман узумды дей, маге маге онака дейсан, ма онака кимиман, шунге. Так что прям точно сен айта алмайман, но то, что да, наверное, кимиман, агер сораса, агер яхшы сораса, не так, что вот башка кимисан, ич качан буны хайотты, конечно, дейман, ну мучу саманки, Ну, мақы басын, құжайлик қоасын, дей? Я, әнді тұрмыш орта басын айт епмен, дей шынша? Ну, көрамыз. Қазір үкінді, яны кеген сауалына бітасы, Тимур Әлханов білен доссыз, той болады, гәпләшмей әпсіз? Ну, біз әр яқшы мұнасабатты қолдейк, қанақа яқшы мұнасабатты, бір-бірімізді көрсек, салам әлек бар. Шумран болды. Леген мәні шоу-шу болды, кейін той әтмейін болды, шынақы дейміз бәрі бір. Ва сабабына, нема кедір той әтмейін болады, қолетлі көп. Өшенді қызларымыз депрессияға түшіп олады. Сіз депрессияға түштейіз ма? Албатты, мән 2 ой үйді ұтырудым. Вапше ешқат кет шықмей. Мән шу диванды ятудым, шторкаларымны япып, оқуат емей, шынасыймей, просто вот потолокке қарап 2 ой ятудым. Бірінші шыққан, мән шу инфлюенсер ворскейді, шу анақадан. 2 ойда 2? Да.
как раз у пайт почти 2 ойды и биринчи чыкканым şu joyydı. Вот şu joyga чыктым адамдар менен. А так эч ким билмасты катта жашаган мен азыр, факат якын-якын дугоналарым, уртокларым келеди, мени карап кетеди, оокат алып келип, давай еген обу. Ну, реально 2 ой 60 күн яттыз. Да, почти 2 ой. А анакага асманга карап. Да, да, или балконга чыктым, балконумда отуруп, hayatımды ойлоп, энди şu hayat токтодумы? Нима кыламан? Окуламан, бу кыламан? Арада шунака нерсе болду. Buni hech kim bilmaydi-da. Sizlarga takoy eksklyuzivchik aytaman. Endi hozir kulib aytaman u narsani. U payt u men uchun juda серьёзный qaror edi-da. Hozir o'ylab o'tiraman, jindimsan, с какой головой ты так хотела сделать, dedim-da. Tabletka ichmoqchi edim men. O'zimni o'ldirib, bu narsa qilib, astagfirullah, astagfirullah, Xudo meni o'zi kechirsin. Shu darajaga yetib keldim, o'zimni yeb o'tirib, ichimni kovlab, mana shu shunga keldim. Nechinchi kun bo'ldi u narsa? Ну, где-то bir 2-3 haftadan keyin уже вот keyuradi shunaqa. Да. Xayol, baribir xayol shunaqa keladi. Menimcha ko'p qizlarga shunaqa xayol keladi, chunki menga ko'p qizlar har doim yozadi. Вот даже bugun ham nedavno qizcha yozdi. Вот menda ham shunaqa holat. Iltimos, sizni kuzatib, sizdan motivatsiya olaman, poddержка olaman. И shu 2 oy ichida hamma emotsiyamni chiqarib berdim. Yig'lab o'tiruvdim, baqirib o'tiruvdim, o'qildim, bu qildim. Где-то 1 oy точно yig'lab o'tiruvdim. Har kuni yig'ladim. Да, прямо вот har kuni просто. Mangacha qiziqdi, men bu narsani kechirmaganimga so'ravmanda, u realni odam har kuni yig'laydi. Да, да, вот ещё bilasizmi, qanaqa tipa просто так yig'laverasiz-da. Вот уже xohlamaysiz, ko'z yoshlar kelaveradi, kelaveradi-da. И полностью hamma narsamni, вот hamma emotsiyalarimni bo'shatib, уже o'zimga kelib oldim, o'zim bilan gaplashdim. Я говорю, Юнета, bo'ldi, hayot to'xtamadi. Sen bitdimasan, sendan keyin ham shunaqa narsa bo'ladi. Просто farq meniki odamlarni yoniga chiqib keldi-da, hamma bilib oldi. Ommaga chiqdi. Da, da. А boshqalarniki просто chiqmaydi. Вот shu farq bitta bizada и menda ko'p внимание bor, chunki men bu sferani o'zim tanlaganman-da, bloger bo'lish men o'zim tanlaganman. Endi men odamlarga ko'rsatib berishim kerak hayotimni qanaqa yashayapman. И даже yig'lagan paytimda ham storieslarni qo'yardim. Вот men hozir yig'layapman, qaranglar. Типа, менде хама нерсе яхшимас, как вы думаете. А то көпчілік ойлашады, что блогерлардың хаяты идеал, оларда проблема йоқ, хама нерсесі яхшы, у бу. Вот, кейін эмоциямды бошаттым, еттім, енді сан ішләшін керей, өзіңді үстінде ішләшін керей, хама нерсе енді өзіңге өзің қыбершін керей, еч кімге надеяться, қымаслиген керей, еч ким дойым ян енді бумейді, ішонып юру ормаген енді хамаге. Вот, шунақа нерсе. Қаттық бойын өзіңге. Да, типа, gaplashib o'tirdim, emotsiyamni bo'shatib, и o'zimga kelib, asta-sekin takoy уже boshladim boshqatdan. Как бы с чистого листа boshladim-da. Yangi hayot. Да. Nimaga Yunka onasi bilan birgalikda yonida bo'lmadi va o'sha yerda yig'lamadi? Chunki men bilardim, agar именно shu payt men Samarqandga qaytsam, уже обратно qaytmayman Toshkentga-da и hayotimni o'tda davom etaman. Аман бу нәрсәне хохламадым беренчесе. Икенчесе, барыбер анамга хам катта тәсир булган у пайт, чөнки анам даим һәр көн телефон кылды менгә. Мен нима кыламан инде бу нәрсәләр белән? Мен адамларга әйтеп чыктым, сен канакасан, сен айыпдорсан. Чөнки нимагадыр ой, мен айыпдор кылды. Ну, типа, я говорю, кем айыпдор мас? Без әрекәләм шу карарга келдик дидем, ди. Барыбер у анамам депрессияда утырды, ди, где-то бер ой, мы шунака, кем үзеге ки утырдылар да. Просто мен ойым белән сандашаман, ди, менгә сезләшкә рөхсәт бермейди уны. Кем? Ойым. Вот сезләсәм, җиндимсән, нимага сен мен сезләвасан, диде. Ничә яшьләр? 41 гә кирде. А, яш экенләр-кү. Вообще, вообще яш экен. Кичкенәлегемдән вы яки сез дисәм, оезләре оша пайт депрессия булды. Да. Ва сез уланларга барсыз, икесе депрессивный адам бергә булады. Да, и бу нәрсәне мен хохламадым, чөнки бу менә хаятымда, оемны хаяты мас. Мен үземне үзем куват, куплап куватлыйман. Оем мас. Шунга. Оезез оез куткардыз. Да. Шунака дисә булады. Balki oyizlar ham qo'llab-quvvatlaysiz. Да, albatta, albatta. Men oyimga aytdim, bo'ldi, oyjon, qarang, hayot dalshi ketyapti. Mana men ishlayapman, mana pul, hamma narsa bor, ikkita oyog'im bor, ikkita qo'lim bor, bo'ldi. Men ham oddiy odam, hech narsa bo'lib turadi. Hozir yaxshimi-la? Да, hozir уже ancha yaxshi bo'ldi. Уже o'ziga kelib olgan, hayotini yashayapti, mazza qilib. Siz pul berasizmi oyizga hozir, onangiz yoki siz onangiz sizga? Yo, men вообще uydagilarimdan pul olmayman. Уже, наверное, 2 yildan
3-4 yil даже. 18 yoshimdan beri de. Вот 18 yoshimdan beri вообще uydagilarimdan pul olmayman i yordam turib berib turaman ularga. Har oy tipo unaqa emas de, tipo вот oy boshiga tashab beraman bo'ldi, вот oyim telefon qilsa pul tashab beraman, pul tashab beraman de. Bir haftaga bir marta tashayman. Вот ukingiz borlar. Ukam bor-da. Hamma biladi. Necha yoshlar? Xudo xohlasa noyabrda 7 ga kiradi. Bu yil maktabga boradi. Ko'p sog'inasi. Da. Eng qizig'icha uyga borsam, вот yoniga kelsam 3-4 soat o'tiraman-da ular bilan. Keyin ukamda men ketganimda iltimos, ketma, qachon yana kelasan? Har kuni telefon qiladi, qachon kelasan, qachon kelasan deb shu payt yuragim shunaqa siqiladi, prям кровью обливается сердце. Но o'zimga o'zim aytaman, sen uni kelajagiga harakat qilasan. Ukingizga kelajagiga uchun. Ya'ni xususiy maktabga berish. Da, полностью вот niyat bor. Hozir 1-chi sinfga borsa, как раз maktab tugat kungacha, da? Keyin uni Toshkentga olib ketaman. Shunaqa deb o'ylayapman. Agar uni ota-onasi qo'yishsa, mana ota-onam tachniy. Menimcha qo'yishmasa kerak. Ну, niyat qilaman, что bu qo'yishsin, уже asta yonimda ko'tarilsin, deb. Ariz bilan munosabatingiz qanaqa? Наверное, ko'pchilik bilmaydi to, что bu meni родной адамас, отчим. O'gay ota. Как? O'gay. Да, o'gay ota. Но kichkinaligimdan beri men bilan i necha yoshda? 7 yoshimdan beri. Уже anchida bizlar birga. И demak, ukingiz uchun o'gay ota emas. Да, ukam uchun родной ota. И u bizlarni hech qachon razilet qilmaydi. Ajrilmaydi. Да, bu doim aytadi to, что ikkita bolam bor. Вот Юна билан Руслан и мен уни жуда яхши кўраман, унга жуда каттакон раҳмат дейман де, чунки оямга и менга жуда кўп ёрдам беруди ўз кичкиналигимда, та мактаб пайтимда. Мен адам эса родной адам, у юқолиб кетган. Жди меня программани биласиз-ку? Вот как жди меня да юқолиб кетган. Охирги марта бизлар 2010-чи йилда гаплашувдик телефонда. Биз кичкиналигимда Россияда яшагандик де. Keyin bizlar qaytib keldik уже и u этот адам ketgan и телефон qildi mandan so'radi yaxshimisan qayerdan nomeringizni oldi ну я же говорю у нас yaxshi munosabat edi Toshkentda нет Samarqandda телефон qildilar да просто yangi yil bilan tabriklashga deb sizni да и shu bilan bo'ldi bu oxirgi zvonokda oxirgi marta eshitgan paytim telefonda вот shu 2010-chi yildan beri уже men bilmayman 14 yil o'tib ketdi. Uni uydagilar ham bilmaydi. И bir yildan keyin u ularning tarafi bizlar bilan вообще munosabatni buzdi. Gaplashmayadik. Даже bilmayman qatta ular nima qilyaptilar. Но зато вот mani hozirdagi adam, otam adamda. Ular millati nima hozirgi adam? Tatar. Eng qizig'ichi oyam ham bilmaydi bu narsani. O'tgan yil что-то shunaqa bilmadim, qanaqadir воспоминание keldi menga. И men да, sog'inganim emas, просто вот qiziq bo'ldi-da. Как так odam bor edi, yo'q bo'lib ketdi. Qanaqasiga qilib? Bunaqa tipo faqat kinoda shunaqa narsani ko'rganman-da. 14 yillar beri yo'q. Da. И o'tgan yil men jdimiyanga murojaat berdim. Ino hech narsa javob kelmadi. Mehr ko'zda ko'rsatdimiz o'zimizni, faqat ruscha variant o'rtola. Harakat qilaman, urushmanglar faqat. Но lekin ham aytadi, shirin o'zbekchada juda yaxshi gapirasiz o'zbek tilida va aynan shu arman millatiga mansub qizimiz, ota tomonidan hisoblanadi deymiz-da. Qizimiz o'zbek tilida gapirayotgani uchun birgalikda qo'llab-quvvatlaymiz. Kommentariyada ham shunday ham men o'ylaymanki, qo'llab-quvvatlaysizlar o'rtoqlar. Chunki главное, что men yoqtiraman, mana boshqa millat vakillari o'zbek tilida gapirsa, men yaxshi ko'raman. Asosiysi o'zimni hayolimni tushuntirib berish. Ishlar mana yaxshi gapiryaptilar, lekin yaxshi gapiryapsiz. Qarang, 14 yildan beri ko'rishmadingiz. Oldingi yil siz jdi meniya ko'rsatuviga murojaat qildingiz. Uni javob hech qanaqa kelmadi undan. Tipo murojaatdan javob kelmadi. Kelmadi, lekin olishdimi xatingizni? Да, ну, мен ташлаб қўйдим, просто такка, типа, ну, келса келади, келмаса келмасин, майли. Просто мен учун қизиқ ойди-да, мен фақат битта нарсани сўрамоқчи эдим, нима бўлиб қолди? А не то, что мама уни соғинди. Да, типа, не то, что мама уни соғиндим или там кўргим келди, просто вот шу нарса ҳозиргача мени қизиқтиради ора-орада. Нима бўлиб қолди? Эн қизиқи биласизми, ҳозир бизларни ҳам шу нарса қизиқтиряпти. Қатки йўқ қолдилар, қатти узр мен нарса келди. Bizani qiziqtiryapti, rostdan adizlar qatga yo'q qoldilar. Hammasi yaxshimikan degan narsa. Da, вот shu. А вдруг mana siz bilasiz-da bir kun. Yunat haqqi ismlar aytgan shu Yunatda. Sizga xat kelyapti-da, masalan, aytyapti. Balki o'shani o'zida xudo ko'rsatmasa, o'tib qolganlar, vafot etgan.
siz bilmayapsiz hattoki jon jannatdan bo'lsa bizga farzandlar bar duo o'qishimiz farzda hatto baribir siz xabaringiz ham yo'q bu yomon narsa-da. Ну, endi men bu narsaga olish kerak deyman. Da, hech qanaqa xususiyatlarimni bildirmayman. Kichkina edingiz-da, 7 yosh qidirmagansiz. Bormi, yo'qmi? Главное, что hozirda, hozirgi paytda mana oilam bor. Bu menga muhimroq chim u narsa. Chunki lekin bilish xohladingiz. Да, просто qiziydi. Chunki to'g'ri aytishadi-da, вот ada bu qilib bergan odam emas. Именно kim воспитать qildi? Как вас? Tarbiyalagan. Да, tarbiyalagan. Hamma so'zlar esimdan chiqib qoldi. Hammasi yaxshi. Да, tarbiyalagan odam ada bo'ladi. Shuning uchun men u kishini ada deb hisoblamayman baribir. Вот o'zimni hozirdagi odamni ada deb hisoblanaman. И juda u bilan faxrlanaman-da. Вот qanaqasi endi unaqa demadi. Unaqa aytmasangiz ham bo'lmaydi-da, chunki hozir onangiz bilanlar. Да. Va siz hozir yomon munosabat bo'lsa ham aytolmagan bo'lardingiz bu. Yo'q, men menga bemalol, men doim hamma narsani aytaman. Bemalol. Да, menga farqi yo'q, chunki bu eng yaxshisi agar hamma narsani ochig'ini aytsangiz. A, samimiysiz. Да, shu narsani yo'qotmayman-da. Necha yoshda bu o'g'ayotingiz kelganlar? Так, значит, 2012 yildan agar adashmasam, yo'q, mana necha yoshdasiz? 2012 yil 10 ga kirgandim. A, 3 yildan keyin. Lekin Yunka 7 8 9 10 3 yil otasiz katta bo'lgan. Da, no даже u paytam bizlar birga yashamardik-da, oyim qo'rqandilar, qanaqa man reaksiyam bo'ladi, men rashq qilmayman moyimni. U bu eng qizig'ichi, men kichkinaligimdan emotsional kachelasida uchaman. Chunki odam bo'lmasligi uchun oyim ikkita tarafini olgandi-da. Вот hammada bittasi mehribon bo'lsa, bittasi takoy strogi bo'ladi. Meniki kelasi birday dedi. Men o'ylab yurdim, bugun nasrayniyasi qanaqa ekan-a? Bugun mehribonmi yo'qmi? Prям shunaqa narsa. To'xtang, mana oyingizlar turmushga chiqdilar, lekin siz ular bilan yashamadingiz. Kim bilan yashadingiz? Men babushkam bilan qoldim. Onajonim bilan qoldim-da, buvim bilan. Buvijon. Buvijonda. A u kim onalari? Oyimning onalari. Ha, onajon dedi. Ha, siz bu bilan katta bo'lganmisiz? Yo'q, bu katta emas. 18 yoshda ular birga yashashni boshladi. 15 yoshimda Ruslan tug'ildi. И u payt просто ular hali birga yashamardi-da, kvartirada remont bo'lgan, чтобы birga yashash uchun. И bizlar men, oyim va u kecham birga yashardik. Qo'llab-quvvatlagan ekanlar bizni. Да, doim. А keyin уже ular полный birga kuchdi, bizlar chaqirishdi meni, davay bizlar bilan yashaysan. Men bunaqa deb, yo'q, men sizlar bilan yashamayman. Menga meni boshimga ikkita kontrolyor kerak emas, bitta buvim yetadi menga dedim. Eng meni yaxshi ko'rgan vaspominaniyam kichkinaligimdan, esingizdami, Nesquik kakao bor edi. Такой котта банкада, прям какауны прям заварить хочешь керек деди. Тайёр эмас, тайёр хали йоқ эди у пайт. И бир куни оймга айтыпман, оим зарплата алган. Олып берей, менге шу Nesquik-ти илтимос деман де. Да-да, эртега барамыз. А хозирдаги адам ёнимизда эди де. И кейин карасам, кечқурун меҳмонга келди, там чой-пой ичишга, овқатланишга. И карасам, иккита котта Nesquik олып келди де. Шу у пайт, мен учун так юрагим шунақа ёруқ бўлиб кетганда, вой, рахмат деб. Men hozircha o'zimga borib Nesquik sotib olaman bemalol. Mana u payt prям non uchun u muhim narsa edi-da. Bundan keyin siz yana kimdirga ishonasizmi? Otani bo'shliq joyini to'ldirish uchun yoki bo'ldimi? Нет, hozircha вообще bolalarga ishonch qolmagan birinchidan. Hammasiga emas, men o'zimga tushuntiraman doim, что hammasi ham bir xil emas hammasi-da. Но bu narsa hali miyamga o'tirishmayapti. Вот miyamda, подсознаниемда-chi прям hech kim bilan hozir men gaplashmayapman. Hamma bir xil. Да, tanishmayapman. Даже kimdir tanishmoqchi bo'lsa, сразу yo'q. Faqat do'st. Даже do'st sifatida men yangi odamlarni hayotimga hali kirgizmaganman. Вот только kimni hozir bilaman и bilib yurgan odamlar bor. А так hech kim bilan tanishmayman, gaplashmayman, chunki aytmaman-u ishonch qolmagan. Но u narsani проработать qolaman. Hamma ham bir xil emas, unaqa o'ylama. Hammani o'zini vaqti bor, o'zini vaqt soati kelsa, seni hayotingga ham yaxshi odam kirib keladi. Demak, u bu to'y bizlardan bo'lsa, atmen bo'ladigan bo'lsa, qiz bolaga kamida 2 oy kerak ekan-da. Ну да, я думаю, что agar chin dilidan yaxshi ko'rsa, sevsa, там sevgi bo'lsa, даже ko'proq ketadi. Ну, уже hamma narsa individual. Kimdir bir oyda yana bir marta turmushga chiqib ketadi, kimdir вообще 1 2 3 4 yilga boradi. Keyin o'zingiz keldingiz, kuch qo'llab yurdingiz va ishga cho'ng'idingiz. Cho'ng'idim.
полностью погрузились в работу. Да. Узунды. Чөнки арада блогты ям япмоқчы идем, да, уже болды ман блог юрзузмейман, у нәрсе менге керек емес, манда чудо внимание көп, яқмайапты менге еш нәрсе. И кейін отырып қалдым, да, айтамын, бу саны кичкенәлегеңдән арзуң еді. Машғур болып кетамын, телевизорларга чыгамын, отке чыгамын, водке чыгамын. И говорю, хәзер сан өзіңді арзуыңды япмоқчымысың? Жиндімісің, нима қыласың? И ондан кейін уже полный иҗатқа кірілдім. Хәмма нәрсә күчімді. Hozir hatto ketdingiz, styuardessalikka ham qaytmoqchiman dedingiz. O'sha payt nabodi shu bo'lajak turmush o'rtog'ingiz uchun to'xtatmaganmisiz? Rol o'ynaganmi shu? Bu ham rol o'ynagan. U payt prosta menga salgina qiyin edi grafigi, chunki ko'p o'chardim deyman i qarasam orada даже hech kim bilan ko'rishmay qoldim, вообще hech kim bilan ko'rishmay qoldim. Uyga keluvdim, chumurdim, uxladim. Машинаға графикті юрудым, дей. И болеже келенге тур кемеді, дей? Да, ман кейін ойлап қалдым, дей. Вот, яқш көрген адамыңге, сән дәреже адам керей мүй? Сән бұл ішке фақат, іш дейсен, дей. Онар сән яқшымаз бары бір. И шунге кейін өзімге еттім, давай, майлды карьерайынды тоқтатысан, маны бұл тарафинді реваждан Ну, яш көрген инсаны білен болесан көпірақ. Ижадыңды бұ тарафиндан көтарасан де, чүнкі мән жүді творческий личность мән мәнге. Такой график и епық нәрсі тоғыр кемейді инагда. Хозыр лекен хайот издық чекем ге, ва сіз қайтмақшысыз. Да, и не только из-за этого хозыр яқын дұғанам қайтватты. Бахана қас, оны бахана қайтасын. Шу білен қайтмақшы мән де, бірге босам, дайым яңымда қаны қадыр, ма яқш біле деген одан боса, яқш бұларды де, и оны құлап қотлеймен. Леген, ма сізге бекітмесін еттім, ашықшасын ке, масалан, юрыш-тұрыш ездің де, масалан, агер ма, анығы, өзбекше фікірлілген босам, юрыш-тұрыш ездің ке, бір қылары, өзіз қолыген жойлығы барас дейтам, кафе, екен қош қылы бар жойлығы барас. Адамлы олейді, бұл точны кімдіру бар, екен кімдір білен ұшытты кәпілшады бұл олейді. Сіз ет ос, йоқмай кәпілашымен, просто кәфият үшін барас? Да, просто обстановканы өзгертір мақчы боламан, екен сәлгені мейім дам осын, чүнкі ұйда отырып қосам, кемейім ішлемей қолады, ішін саңдығы кем кемейді, яна апатияге, депрессияге, яна қанақ адам амнаққа қолатылыға түшірім мүмкін. Ашына апайтты, фойдыланып вазияптан кеватты олды үзге, юнка, давай, гәпләшамыз, той болады отты. Йо, чүнкі той болыш үчін, кәміді, лично ман үчін, маны шақси фікрім, адам где-то ярым, тері бір ел гәпләш керек, чтобы бір-бірыны таныш үчін, қанақа қолатта өзіні қанақа көрсетады, бұл нәрсе жүді мұхым нәрсе де, отношение үчін, и даже турмыш құрадыген үчін, бұл нәрсе мұхым ман үчін лично. Юнка, қиянатты кечірерім, севген инсаны? Вот, қазір тоғырысыны прям йоқ кімдірінің яқшы көріп қосам, кетшіремен, хоп деймен. Майлы, башқа қайтармаса, шанс беремен де. Шанс беру. Неме кетшірас? Мәні ішімдегі ішоншым бар, што адамлар өзгерады де. Агер о көрса қанақа дәрежеді мәнге өнерса оғыр тасыр көрсат өтті, типа, может быть, чиндірілден өзгерады да. Малеке одамдар өзгермейді. Альханов интервьюсіні көргеме, үші кәпі оққа. Юнка мәңге еттілі өттілі. Мәңге еттілі ке, сан, мән физически хионат кечіреме, лекен боғыланып эмоционалыны кечіреме, деп еткен еген сөйлеге. Шо рост мұ? Да, чүнке мән үшін эмоционалыны хионат мұхымро, чем физически. Ас, ұды фарқы чөтіреме, физически хионат, яны, چون دیزند او جدی یمان آخ ایماتانالی یعنی باحالان پسه او ایالگه. کاک من بله گپلاش وقت تو باشگاه آدم بله خودش نخواه گپلاش سه شون ارسا میخر خویسه میخر خویسه دا اون کی چرا بیس دا اون ارسا اوجه بولد من زنچت یاش کرمید او آدم گه خودش نخواه مناسبات کرست سه دیمک من اوجه یکی چورن گه وتو خالدم и мен керемаз бұп қалдым адамге, а зачем менге башқа адам, если мен оңге керемаз мен? Яңында отырмейман декен. Қарай, мәлі, физически демейм, сіз бәрі-бір шу табиат қолыныңыға қарагенде, еркейлі шу бәрі-бір самец табиат қолыныңыға борып, үші физически хионат қылады деймес. И чүнкі, да, сіз бұнар саны бәрі-бір тұйдан олдың бер олмейсіз ку? Шүнчүн, беймал ол қысын, но эмоционалды қымасын. Айол кіші физически хионат қылышы сіз үшін қай дәрежеде не нормал, екі нормал? Ну, мән ойлеймен, агер яныдагі адам,
ikkinchi polovinkasi hamma narsani to'liqiga bera olsa, emotsionalnimi, fizicheskimi, там, поддержка u bu, ayol kishi xiyonat qilmaydi. Ayol kishi xiyonat qiladi yoki atamsiz qilish uchun qasos olish. Da, yoki agar nimadir yetishmasa, no men uchun u narsa yaxshi emas. Вот, chunki da Мен жуда мен итке оқшайман. Садоқатли. Да, итке оқшайман, да, улар ҳам преданы болады. Мен ҳам худ шунақа ман. Не только муносабат, на фақат муносабатда эмас, и там дружеский, агар дружеский, да, дослий сифатида, иш сифатида, ижод сифатида, мен ҳамма нарсага полностью бошим билан бера оламан, и вот реально итте ишлайман кейин усуда. Алихаловга хиёнат қилганмиз. Йўқ. Chunki menga u narsa kerak emas edi. Men o'zimga tasavvur qilgan odamimni, va doim shu narsani o'ylab yuruvdim. Va men shunaqa odamni xohlayman. U odam meni hayotimda kelgandan keyin u menga u narsa kerak emas edi. Xiyonat qilishmi u bu. Lekin ko'pchilik o'ylashadi, shu meni ko'p do'stim bor. O'g'il do'stlar, o'g'il bolalar. Tipo shunchun men xiyonat qilganman, yo nimadir, lekin ham bu narsa ochiq edi. Men hech narsani bekitmay yuruvdim. Mana bu mani o'rtog'im, bu mani yigitim. I hozirda ham shunaqa menda qarash, agar menda yigit paydo bo'lib qolsa, men hamma o'rtoqlarim bilan uni tanishtirib qo'yaman, chunki u chin dilidan spokoyni bo'lsin menga, agar ular bilan xotirjam bo'lsin. Lekin mana shu do'sting bilan gaplashma desa, gaplashmaysizmi? Masalan, Alixanov sizga o'sha payt men bola bilan gaplashma desa, no unaqa yo'q edi-da. Etgandacha qilarmidingiz? No, конечно, конечно. Mana yaqinda Sardorgo bilan video olish boshladingiz, keyin hammaga chiqib, men undan oldin bilan gaplashgan do'st bo'lganman, do'st. Hech qanaqa munosabat yo'q. Yo'q, hech qanaqa buzar. Sardor u narsani aytib chiqdi, shu buzar u bilan уже 4-5 yildan beri tanishmiz. Вот hali men blogger bo'lmagan paytimda u meni ko'rib qoldi-da Instagramda i u Samarqandda yashagandim даже u payt. Masalan, hozir adresli kelib qolsa-da. Yo'q, просто bitta savol meni qiziqtiryapti, nima bo'lgan? O'z yetmaganlar urushib qolishganmi, nima bo'lgan? Yo'q, hech narsa bo'lmaganda, qizig'ichi. Birga yashab yurgansizmi? Da, hammasi yaxshi edi. Просто вот birdan tars edi. Nimaga sizlar Samarqandga keldingiz, Aris kelmagan? U o'tdi qolgan, oyim botga buzar esimda yo'q, qanaqadir tadbirgami, nimadirga kelib qo'yuvdik, ish o'tdi qoldik-da уже. U payt oyim hali medinstitutda o'qigan edi, adashmasam. Chunki oyim 18 yoshida kirgan, turmushga kirgan, chiqqan, to'y. И Кажется, qanaqadir masala bo'yicha yoki diplomni rabotasimi bor edi. Nimadir, короче, shu vot o'qish bo'yicha kelyodik-da bizlar oyim bilan. И odam kelib ketuvdi, kelib ketuvdi. И oxirgi ketgan martida shunaqa vot qaytmadilar. Da. Yo'q, real o'ylab ko'rmadingizmi? Xavotir olmadinglarmi? Nimadir bo'lgan bo'lsa. Bizlar xavotir oldik, mi uznavali, anaqa tipo qarindoshlar nima deyshoti? Ular ham bilmaydi nima bo'ldi. U payt bizlarga shunaqa aytishdi, bizlar bilmaymiz. Topib, izladik, topmadik. И бір елден кері оларам еқалып қолды. Сымылар нема? Саркис. Саркис фамилар? Акапян. Саркис ярдыңға фамилар бар, ешкема. Саркис Акапян. Хоз не күші ашылы? 1976 ел болса, 48-ке қарады. Қар елі көріп қосы? 48-ге ма? 48-дар, аверна. Да, 48. Саркис Акапян. Да, 48. Қар елі көріп қосы? Юнетті кішкенеген чырғалай қызыз бар. Это было бы так круто, так классно. Но, скорее всего, он в России. Шунака бусы керек. Скорее всего, он в России, Саркис Акапян. Мы и... Может, ты на него похожа? Наверное. Мам копчили ойемге ошима, хам шунака айтады. Немеге айрам кызлы озы білмеген холы назор елге кіріп қолады, нема да борис? Ну, наверное, улар ичдеги бош пространствоны машу ямон арсалар билан толдырмақ чуды болейманды. Narkotikmi, alkogolmi, qanaqadir odamlar bilanmi, shunaqada deb o'ylayman, shu ichidagi bo'shliqqa, bo'shliqni deb to'ldirmoqchi i ichidagi bo'lni og'riqqa, da, og'riqni shu narsa bilan yopmoqchi, lekin даже вот алкогольмы, boshqa narsalar og'riqni naoborot 2x qiladi-da u narsani. U вот под этим bu состояниеда, там, допустим, опьянение, да, мы yoki наркотик там, man deb o'ylayman, shunaqa to, что 2x zagon bo'ladi-da ichingizda. Yaxshilik ko'p kelmaydi. Unda yaxshilik ko'p kelmaydi. Hem siz odamlarga xos, mana shu o'z yoshingizdagi qizlarga o'sha bo'shliqni boshqa narsalar bilan to'ldirishni o'rgatsangiz bo'ladi-ku.
Chunki yomon narsa bo'shliqlar bor, rostda. Mana siz bilmayapsiz, lekin o'sha payt arizlar yub qo'ygan ham bo'shliqda bu. Katta bo'shliq kichkina qizcha uchun. Da. I bu bo'shliqni katta bo'lib boshqa bola bilan yopib qo'yishingiz mumkin, alkogol bilan yopib qo'yishingiz mumkin. Yomon narsa. Vaholanki bo'shliqni qanaqa qilib yopsak bo'ladi? Psixologga borishimiz shartmi? Ну, ман психологке бормаганман. Ният бор эди, шу ният қолып кетипти. Кейин ман чунки өзүмдү өзүм проработать кылдым де. Ман ойлойман, что вот башка адамдарга жардам берсин, ман өзүмгө өзүм жардам бере алмайманмы? Чунки көп дүгөнөлөрүм келади менге, биз алар менен психологический сессия өткөзөбүз де. Мында прям тетрадканы ачаман и жазаман. Уларны кайсы канака бошлук эмне үчүн пайда болган, вот şu воспоминание кайрдан келген де, кичинелигинен келгенби, азырданбы, яки азыр канака нерсе болсо, типа флешбек orqaga beradi kichkinalik paytida qanaqadir vot например qanaqadir bola sizni tashlab ketdi sizni adangiz tashlab ketgan bo'lsa u baribir bu yerdan keladi kichkinaligingizdan типа hamma narsa связан to'xta siz adangiz birdaniga tashlab ketgan-ku Alixanov ham siz birdaniga tashlab ketdi вот типа shu narsa связан u kichkinalikdan trigger boshlanadi и shuning uchun ikki zagon bo'ladi вот nima uchun meni hamma tashlab ketyapti bu u и ko'p praktikalarni man этот qilganman eng yaxshisi вот shu boshliq sargina qo'yib yuborish uchun pustoy stol degan praktika bor-da u yoningizda hech kim bo'lmasligi kerak вот o'zingiz o'tirsangiz xonada bir o'zingiz o'tirsangiz вот stulchikni qo'yasiz yoningizga и tasavvur qilasiz qanaqadir odamni farqi yo'q kim u yigitmi odammi dugonami oyingizmi даже вот oyingiz ham tirik bo'lsa ну qanaqadir obida там bo'ladi ungada xafagarchilik xafagarchilik bo'ladi ko'p qizlarda вот mani oyim tushunmaydi urishadi u qiladi bu qiladi вот и shu narsani siz oyingizga borib aytolmaysiz там hurmatigami yoki urishadimi u bu shunday tasavvur qilasiz u odamni o'tirib и ichingizdagi hamma gaplaringizni unga aytib berasiz tasavvurda что u siz bilan gaplashyapti. Yig'laysiz o'sha paytda? Да, men yig'lagandim. U payt men yig'lagandim. И shu narsa juda yordam beradi, прям u boshliq полный ужар bo'ladi. Не только bu воспоминание, блин, а ichidagi emotsiyangizni и там Domi nima buni praktika? Bo'ldi, shu bilan tugatasiz, o'tirasiz и rahmat deysiz. Meni eshitganing uchun rahmat. Men seni qo'yib yuboraman. Men domini eshitganman. Keyin ustoviga o'tirasiz. Va u odam nimaga o'sha payt shunaqa qilganini sizga gapiradi. O'rniga yetasiz. Ну нет, bu narsa menimcha, знаете, yordam bermaydi, chunki siz baribir из своих побуждений aytasiz, и o'zingizni tasavvuringizda aytasiz-da. Вот men вот xohlagan narsangizni aytasiz. Не то, что haqiqatni, а siz xohlagan narsani, siz eshitishni xohlagan narsani aytasiz. Samimiy aytasiz, любой narsani aytaman deb aytasiz. Eting, kimni tasavvur qilgan shu stulda? Ман бу стулда битта дугонамни тасаввур қилганман биринчи марта. Кейин оймимни тоже тасаввур қилганман, чунки кўп гапларим бор эди, айта олмаган гапларим унга. И шу Тимурни ҳам тасаввур қилдим, чунки у пайт менга у практика яхши анақа берди. Ёмон оғриса керак ўша пайт. Ну, у пайт да, ҳозир уже бемалол ҳамма нарсани гапчи. Нечи соат йиғлагансиз тасаввур қилган ака? Ман полностью у практикага 1-2 соат кетди. Прям yig'lab olsa 2 soat. Да, orada уже to'xtatdim, keyin yig'ladim, yana to'xtatdim, yana yig'ladim, но u narsa yaxshi yordam beradi. Вот rekomendatsiya qilaman. Не только yigit uchun, u narsa munosabat muhim emas bu hayotda. А просто вот, просто алкоголь o'rniga bu anaqa narsalarni qilsangiz yaxshi ketadi. Yaxshi ketadi, dori porlar ham. Да, to'g'ri. Nima yordam beradi? Bo'shliq yopiladi. Да, bo'shliq yopiladi и уже как будто yangi kuch bilan kelasiz hayotga-da. Siz hozir faqat o'zingiz ustida ishlayotgan ekansiz-da. Ish, ijod, ish, qanaqadir baribir. Chalg'ish atlikaysiz. Да, ну уже chalg'ishman, men uni chalg'ish demayman, chunki уже hamma narsa ustakanitsa bo'lgan ichimda, men bemalol qanaqadir, может быть, qanaqadir odamga уже hayotimga kelsa tayyorman. Balkim paydo bo'lib qolsa qanaqadir odam men tayyorman. Ну, xohlamaysiz просто. Ну да, просто hech kim hali такой прям достойный odam kelmagan. А kim idealizdagi odam qanaqa? Ну, mandan kuchliroq bo'lsin, moralni. Eng muhimi mandan moralni katta bo'lsin. Например, men ravesnikim kelsa, men вот 22 yoshda, 22 yoshli там yigit kelsa, moralni kattaroq bo'lsin deyman-da, ichidagi возраст kattaroq bo'lsin. Dunyo qarashi men bilan birga bo'lsa, там o'xshagan bo'lishi kerak. Понимающий. Вот daromadi uncha muhim emas. Ну, прям вот hech narsa qilmasa agar там adasi, onasi puligida yashasa, u narsa menga to'g'ri kelmaydi. Chunki
doim baribir ota-onangiz yoningizda bo'lmaydi. Bir kuni bir kun vafot etadi-da i nima qatdan pul topasiz, topasiz keyin. Shuning uchun daromad harakat qilsin. Da, harakat qilsin, yaxshi bo'lardi. Ne g'avariyo tam hozirdagi qizlarda tipa oyiga 10 ming tam qilsa menga yaxshi, u bu oyiga mandan kamroq samolyotda bo'lsa. Ne, da, mandan kamroq pul ishlasa mayli, men roziman, chunki men unga yordam beraman, bizlar bir-birimizni qo'llab-quvvatlaymiz. Ha, yigitingiz bo'lsa mayli. Ne, to'g'ri, pul sifatida yordam beraman. Ну, men kerak bo'lib qolsa, конечно, beraman. A, этот. Tekinga tekkanman. Просто uni qo'llab qo'tlayman, i u bo'y bo'lib ketadi keyin. Mani rizqim yaxshi-da. Asari bor. Kimdir meni yonimda paydo bo'lsa, mani rizqim odamga o'tib ketadi. Bemalol xulosa qilib ayta olamiz, mana shu Yunga mana shu depressiyadan o'zini o'zi chiqazdi. Da, da. O'zini o'zi qo'lga oldi. Da, da. Albatta, hech kim yonimda yo'q edi. Dugonalar, конечно, qo'llab-quvvatlaydi meni, qo'llab-quvvatlagan o'payti. Lekin men ularga ko'p narsani ko'rsatmadim-da, chunki уже o'zimga neudobno bo'ldi. Vot, u meni postoyanno ishtadi, nima men nit qilyapman, yig'layapman, nima jindimman. Tipo, ularning ham o'zining hayoti bor, nafaqat meni problemalarim bilan ularning hayoti tugamaydi-da. O'zlarining problemasi bor, shuning uchun o'zimni o'zim chiqardim. Real vaqt davolayarkan. Da. Да, не то что вахт, меніңше даже не вахт. Сіз өзіңізді өзіңізді олайсыз. Қачонгеча сіз өзіңізді өзіңізді загон қылсаңыз, у нас чузу ұрады, де? Чузып кетіледі и қайтарылады. Да, да, типа, қалып жүріш білен хаят өтіпті, мені жасым өтіпті. Мен еш қашан басқа 22-ге кірмеймін. Халам кірмегенмін. Ну, типа, да, 21-ге қазір кірдім. И типа ertaga 30 ga kirsam, vot, men 21 da bo'lganimda siqilib yurardimmi? Nima vaqtimni o'tkazdim? Vaqtimni yo'qotdim. A, blin, vot, men naqa narsani qilish mumkin edi? Shunda bir shu narsa bo'lmasligi uchun men o'zimni o'zim qo'lga oldim, bo'ldi. Qo'yib yuborgin. Baxtlisan bo'ldi. Sen ham baxtli bo'lasan. Baxt sizga. Da. A, qarang, bir xil qizlar keyin yana kimdir bilan reska gaplashib ketadi-da, shunaqa bo'shliq to'ldiradi. U qanchalik to'g'ri? Bilmayman, men uchun u narsa to'g'ri emas, chunki siz kimdirning hayotini buzib qo'yishingiz mumkin-da. Например, u odam sizga privatizatsiya qiladi, keyin sizni yaxshi ko'rib qolsa, a siz просто отвлечение uchun u bilan gaplashdingiz, и siz uni yaxshi ko'rmaysiz, и tashab ketasiz. Keyin уже u odam borib boshqa odamni bilan sizni, типа, siz deb boshqa odam bilan gaplashadi, тоже bo'shliqni to'ldirib davom etaveradi. Da, menga bu narsa nima qilsin, dili og'riyapti-da qizlar, masalan. Yo'q, kis keladi shu dilla. Gaplashib o'tirish kerak. Dugonam bilanmi, o'zingiz bilanmi? Vot men prokulkaga chiqaman deb doim. Hozirgacha ham ne iz-za того, что shunaqa bo'lib qolgan, a просто prokulkaga chiqaman, ko'chaga i o'zim bilan gaplashib yuraman, tipo там kunim qanaqa o'tdi, yana qanaqa nima qilaman, a vot men bunaqa i u paytam qizlar, tipo men o'zimni holatimdan chiqib kelgan savet, prokulka qilsangiz, polni analiz qilasiz. De, nima uchun men hozir yig'layapman? A почему shunaqa? A nima uchun dilim og'riyapti? Da, tipo gaplashish kerak, yurish kerak-da, tipo uyda o'tirsangiz baribir siqilib yurasiz. A tak toza havoda miyangiz ham aylanib yuradi baribir. Demak, siz jinnilik qilishga qarshisiz, o'zini-o'zi qiynashlariga, bunaqa narsaga qarshisiz. Ну да, yig'lab oldingiz maza qilib. Полный бошатып орын бұл нәрсені и қойып орын, болды. Мен бұл, и өзізге өзіз етас бары бір, ічізді, де, вот, вместо того, чтобы өзіз на крутка қылыш үшін, наоборот етас. Я тебе отпускаю, мен хаму нәрсені қойып орын, болды, мен қойып орын бұл нәрсені. И қолге алып, өзіз давалап, өзізге мотивация беріп, конечно. Дүйелі дауам еттіраш. Бұл яқшы, яқшы кечім, қызларыңыз көріп өткен болсы, манымша, өрне алышсы. Көп вообще, хар күні, даже өй көрмеем ман анақайге. Өрне алышсы, жүнем яқшы болады. Орта олай, сауалы кеген, юнеттеге. Шында қарап, кетурамыз. Түгемейді, мен ем мұхымларына сауал беріп отама. Демек, болалеге сақыды гапыр берейін. Манымша гапыр дейсі, орам? Ну да. И даже, кстати, көпчілік білмейді, что мактап айтыды, маны сыныпдошларым и параллельный класдегі адамлар, вообще, бұтын мактап мас, маны сыныпдошларым, маны жүді сильны бұлит қыген. Қиынашкен. Да, жүдейім. Өзбек болмағаныз кем? Не то, что ол гәп ұндамас, ман дойым құвынақ болғанман, дей? Ochiq bo'lganman, har qanaqa estafetalarga, hamma olimpiadalarga, meni ustozlar doim maqtanib yurardi-da ular. И
как бы зависть бўлган манимча синдошлар. Да, хасад бўлган. Нима сиз бахтлисиз? Нимага ҳар доим уни ҳамма жойга олиб кетади? Нимага ҳамма доим ман ҳамма тадбирларга ман чиқаман? Итам мани юбкаларим калта бўлганда, у пайт кичикна эдим-ку мактабда, тушчадам, 6-7 синфда. И шу деб улар доим манга айтган сани адин ю, шунинг учун сан шунақа кийинасан. Шунақа айтганда манга улар. И вот шунча ман прям шунақа нарма. Прям шунақа айтганда. Хорошо, стюардесса бўлишингизга ҳеч ким қаршилик қилмаганми? Йўқ. И стюардесс бу касби плюс-минусларини сўрашди. Вообще-то почти ҳаммаси плюс. Единственный, даже могу нарсан минус дей олмайман. Вот графика, то что сиз постоянно ишингизга боғлиқ бўласиз. У минус мас, но просто бу нарсага тайёр бўлиш керак де. Чунки кўпчилик ойлашади то что вот ман борт кузатувчи бўламан, фақат путешествовать қиламан, там саёҳатга чиқаман, у бу қиламан, но бу саёҳат бу фақат приятный бонус де. Бу иш жуда ko'p narsaga o'rgatadi sizlarni. Например, odam bilan ishlash, chunki siz har kuni har там kuniga 150 ta odamni ko'rasiz, i ularni hammasi xarakteri har xilda. Siz bu narsaga gibki bo'lishingiz kerak, podstroitsa qilish kerak, там siz bilan boshqacha gapiraman, u bilan boshqacha gapirishim kerak, bu bilan boshqacha gapirishim kerak. Kimdirni kayfiyati bo'lmaydi, sizga naqa zaharini sochadi-da keyin. I bu narsaga prosta tayyor bo'lish kerak. Atak minuslari yo'q. Sevgan insoni bormikan? Akamga kelin qilmoqchimiz. Sevgan insonim yo'q. O'g'il bo'lib yozyapti men. Bo'lajak turmush o'rtog'ingiz qanaqa kachistvali bo'lish xohlaysiz? Boya aytding. Bonamur bilan munosabatlar yozibdi. Yo'q. Bir Timur bilan munosabat endi ketdi. Bonamur bilan munosabat. Bonamur. Da, bonam bilan yaqin do'konam bizlar. Buni hamma biladi. Vot. I ko'pchilik o'ylashadi to, что qanaqasiga qilib sizlar ikkita har xil qilsizlar, qanaqasiga sizlar do'konam. Lekin bizlar bona bilan vobshe zo'r kelishamiz. Vot, Egiptga borgandik, Misrga. 7 kun bitta xonada yashagandik bizlar. Vot shu 7 kun ichida bir marta ham urushmadik. Vot priyam zo'r kelishamiz. Men hozir ko'raman, savol berayotganlar muxlislarni ko'rasizmi? Asosan yoshlar savol beryapti-da. Yunka doimiy ravishda bloger kasbida qoladilarmi? Ну, bu kasb emas, наверное, man bu kasb, точнее, bu kasb, но man uchun bu mani hobby. Birinchi topgan daromadingiz? Birinchi topgan daromadim bu как раз bizlar hovlida yashagandik, o'tib ketaman. Bizlarda hech qanaqa qiyinchilik bo'lmagan, bizlar normalniy srednestatistik oila edik, hamma narsa bor edi. Boyam bo'lmagansizlar. Ну, boyam emas, kambag'al emas. Oddiy средний там daromad, hamma narsa yetarli bor edi. И man qiziqdim. Bozorchilik nima u? Типа, вот bozorda odamlar sotadi-ku meva, pivo. Qanaqasiga qilib sotadi? Buvilarim, buvimni onasi bor edi hali u payt, prababushka. Hovlimizda ko'p meva o'sardi-da, olma, olcha daraxtdan yig'dim, olcha, meva, abrikos, ubu. И переулка бор edi-da, этот берг. Берг. И бергни бошга чиқардим. Яшикка сотардим. Сотардингизми? Доналабми ёки роғларми? Я просто мында ўтирардим. Типа, эң қизиғичи бизларнинг оиламизда бутун Самарқандни таниди. Вот, катталарда, типа интеллигенциясиз, чунки ҳамма уйда врач, доктор-да ҳамма. Да, шифокорлар. Доктор. Ҳамма шифокорлар-да. И шунинг учун кўпчилик бизларни таниди оиламизни. Я лекин o'zbek lug'atiga yunkaga qaraydigan bo'lsak, ikkita so'z yoqdi menga yunkada, o'zbek lug'atida sifatli va bozorchilik. Hech eshitmagan ekanman. Bozorchilikka qiziqqan odamman. Yo'q, yaxshi. Ну, siz shundaysiz-da, главное. Qalbingiz yaxshi. Shu tushuntirib beryapman. Qani, necha pulga sotdingiz? Kilo olapman, nima? Kim bo'ldi? Da, ishu tarozi bor-ku. Qanaqa tarozi? Mamnun esingizdami? Sovetskiy sindirilgan tarozi edi, bu krichog'i bor edi. Men shu paket i paket такой ruchkali yo'q edi. Короче, oddiy mamnun одноразовый пакетикni oldim. Teshlab, mana shu krichog bilan ishlardim. И этот килолап анака берардим. Есимда ҳам йўқ, наверное, упайну там 500 сум.
этот кириешки, кока-кола, анака пикничек кылар дик да. Бизлер шу кошторуш. Да, кошнуларым менен курпача алып чыгардык. Прям юлду башыга курпачаны куярдык и отто пикник кылып, такой кириешки, коланы ичердик. Да, кола эми жок, банита бар эле. Пайт коланын вкусу менен. Машинака нерсе. Юпи-мупиле болмасмы да? Бар эле, тоже бар эле, конечно. Мен хадисларга успеть кылдым да силердин поколенияларыңга. Вот азыркы поколение уже билмейди. Адамлар жазыпты да, көп саволлар оч беришимиз керек-ку баарыбыр. Ажырашууга сабап хыянатмы дешипти. Жок, биз просто гаплашып отурдук, боя айткандай. Менимче ошо har xil javoblaringiz bo'ldi, yoshligingizdan ham qanaqa bo'ldi. Mayli, sevgan odamingiz kim hozir? Bor deb o'ylashyapti? Sevgi odamim yo'q. Faqat do'stlarimni yaxshi ko'raman. Do'konalarimni. Tojikcham bilasmi deyshyapti? Albatta. Va munosabatingiz? Tojik tiliga yaxshi munosabatim, chunki 20 yil Samarqandda yashaganman. Qanaqasiga qilib tojikchani bilmasligim mumkin. U narsani majburman, u tilni men majbur o'rgandim, chunki hamma do'stlarim tojik bo'lganda u payt. И чтобы мені янымды, мен түшінген, вот, оларды гапрашады, и чтобы мен, типа, чтобы специально, чтобы она не поняла, на махақыда гапрылаңызды. Сіз отлығы? Да, конечно. И бей малонлар бұдан гапрылыш кетті. Қандамады тоже чейдінші? Хаус, кейінгі сауылғы жауап берінші, тоже че. Бұдда айт шияпты ке, кеуат 2 ил ішіді кімдір білі атнышыңы құрасы ма? Намедонам, инчизан аман напурсит, он илтимос ашмон. Я сказала, типа, илтимос бунар саны сурамендарман, да, мам билмейман. Асалуэй. Да. Боса болады, слам, инг бринчи, вот, ман мухлисларым хамана саны билшады. Ман хочу буну косатаман, корхмейдар. Да, ва ман хозыр, қалбизге тигерин асавал оқиман. Қалбизге теши бодышы мунка. Тимур Алиханов, нымеге сызы ташап кетті, да, белшипті. Бұндаке мандан сорғасылар, ұзларыдан сорғындар. А, деме Тимур Алиханов сіз тәшіп кетті. Ну да. Оны, ну, как бы, она қанарса ел, что уманы ел, кема оны тәшіп кетті. А, это был дизлик. Типа, я же говорю, этот, как, утырып, гепрашып, қарор чықарды. А, біргелі де қарлаштейлі. Яқшы, яқшы. Нама сауаптан болды. Бүті нәрсен үшінінде, мәсілі, Тимур мұражат білен чықтылы. Да. Адамлы, амынақа адамлы өзі қоқылап, өзі қоқылыған тарзы бұнаға қайырләшмейді, бұ тағдырды, үшін тұрып чықтылы, де, леген сіз чықмадыйыз. Үшін үші қама сауал сізді? Чүнкі, мән чықмадым, потому что үші қып болген, қама гәпті еткен. Болды, мән қошылама оңге. Еткен гәпі шу. Молодец. Да, типа, мән оны ешнәрсе гәпләшмейма. Типа, мәнге бұнарсе керейманса деді, бұнарсан шүнчі мән очмадым, что бұ адамлар ойлашмады, что мән хайп қывам мән, ұқывам мән, бұқывам мән. И бірінші интервью, вообще, еш қайсы интервьюді мән бұ теманы очмаген мән. Сілер білен, очвам мән бірінші марта. Өзбей бұл армянка? Армянка. Леген шырынгені қызакен, машаллах деп елді. Рахмат. Ес, хайаттыз орқыға қайтаргенізді, қайсы қатайызды қымаген болардыз бе елді. Чықан ақанар саны өзгертірмеймін, әгер орқыға қайтып кесек. Чүнкі, хам вазиятлар, маңы бүгінгі сілерді еңлеріге чықа деген юнеттаны ердан берді де. Мәні шынақа адам бұлышыны, хамы вазиятлары ердан берді. Шын үшін еч қайнақа вазиятты, екі қатайымны, екі қарарымны мән өзгәртірмеймін. Шын әрсе бұлыш керейді мі? Болды, болды. Бұл Аллахтан кеген, мән бұны бұрысты қабыл қыламан болды. Самарқанды яша жынымеге яқмейді, сор енді ішіпті. Мәнге яқады, просты че ұжы... Бұдты имконият көпроғды Тошкенді Самарқандан көра біріншісі, икіншісі Самарқанд кішкіна шахар. Мән, и, вообще-то Тошкенді там кішкіна шахар, яша бұгамден кейін бұнарсан түшіндім. Но просто уже Самарқанды ұзымны біріншіден көрмем мән, икіншіден ұйдегіларым Самарқанды яшиді, ама уже олардан сепарация қыям мән. И олар білен бітті шахарды мән яшалмей мән. Шүнчүн мән Тошкенді өзімді бен малау комфорт зонам шу Тошкен болды. Әттігі ергі тейшізге қалақтығы мені мүшін арса?
onasi bilan yashamas ekan, u yo bu yo. Yo'q, yo'q, menimcha yo'q. Tipo просто men bu yerda ishlayman-ku. Ish bo'yicha keldim, ish bilan qoldim shu yerda. Plastik operatsiya qildirganmiz. Hech qanaqa plastik operatsiya yo'q. Men faqat labimni kattaroq qilganman, bo'ldi. Undan tashqari hamma narsam tabiiy. И oxirgi mana savol, kelajakda yaxshi ko'rgan, undan oldin yaxshi ko'rgan insoningiz bilan birga bo'lasizmi? Men bilmayman. Birga bo'lasizlarmi yo'qmi? To'y bo'larmi yo'qmi? Men qattiq bilaman. Men qattiq bilaman. Yarashasizmi? Mamma? Почему такие savollar berasiz menga? Neudovni polojeniyga kirtirib. Men bilmayman, nima Alloh bersa shu narsa bo'ladi. Taqdir qanaqa bo'lsa shunaqa bo'ladi. Taqdirga ishonaman men. Taqdirga ishonasiz. Yarashilib desa demak yarashar ekansiz deb hozir bilib qoldim. Nima uchun? Tak bir qalam sevar ekansiz deb. Naqa demay hozir boshqa odamlar ko'rsa keyin meni yomonlashadi deb hech kim yonimga kelib men bilan tanishmaydi keyin. Yunka kelajakda planlaringiz nima? Hozirgi planlarim ближайший kelajakka men muzikal industriyaga kirmoqchiman. Qo'shib aytmoqchiman. Qo'shmoqchimiz. Men kino industriyaga kirmoqchiman, xudo xohlasa. И вот, и mashina olmoqchiman. Kimga minnatdorsiz bu hayot? Minnatdor. Yaratgandan tashqari. Kamu благодарны? Маме, папе, uydagilarimga, men dugonalarimga, o'rtoqlarimga, и meni muxlislarimga. Bo'ldi. Boshqa kimga minnatdor bo'lasiz? Yo'q, yana kimga minnatdor bo'lishim kerak. Men Allohga minnatdorman, berayotgan narsalariga shukr qilaman va berayotgan vazifalaridan o'tyapman. Shunaqa desam bo'ladi. Bitta narsani ahamiyat berdim. Yo'nalishni to'g'risi tanlash kerak. Qisqa vaqt ichida birdaniga ko'tarilib ketdingiz. Hammasi sinadi deb o'ylaganda, siz sinish o'rniga ko'tarilib ketdingiz. Nima deb o'ylaysiz? Yo'nalishni to'xtab qoladimi yoki davom ko'tarilib ketaveradi? Yo'q, to'xtab qolmayman. Albatta, to'xtab qolmayman, chunki hali ko'p niyatlarimga erishmaganman. Poyetimni to'xtab qolish unaqa gap bo'lishi mumkin emas. Faqat olg'a. Faqat olg'a. Olg'a O'zbekiston. Bu qasdanmi yoki chin dildanmi o'zingiz uchunmi? Yo'q, bu chin dildan o'zim uchun. Agar to'xtab qolsam, bu juda yomon bo'ladi menga, uydagilarimga, hammalarga-da. Shuning uchun to'xtab qolish anaqa niyat yo'q. Faqat ko'tarilish, ko'tarilish, ko'tarilish. Siz bilan ekoparkda aylanganimizda muxlislar kelib, siz bilan rasmga tushgan yoshlar kelib, masalan, men buni birinchi marta xijolat bo'ldim. Yunka bilan juda ko'p rasmga tushdim, men hayron qoldim. Men xursand bo'ldim. Men ham xursand bo'ldim. Adduş xursand bo'ldim. Demak, muxlislaringiz ko'p ekan va ular yoshlarni tashkil etyapti bugungi kunda. Men xaryoman. Endi bitta narsada Yunka, yoshlar sizni ko'ryaptimi, mas'uliyatsizlik bor. Shuni his qilasizmi? U vas ответственность. За вами следят молодёжь, понимаете? И ответственность. Xolasiz, xolamasiz, mana oldin show biznesga kiradigan bo'lsa, aktrisa, aktyorlar bizga shuni tushuntirishardi-da. Hozir blogerlar kirib kelyapti, na ustozi bor, ustozlar yo'qda ularda, tushuntirishmayapti. O'shaning uchun aytmoqchi bo'lganim, siz yoshlar ko'ryapti. Mas'uliyatingiz bor. Ko'p blogerlar buni his qilmaydi. His qilaman, albatta his qilaman, chunki даже mandan qanaqadir savet so'rasa, nima maslahat mandan so'rasa, vot maslahat bersam, keyin o'ylab o'tiraman, hozir meni maslahatimni to'g'ri maslahat berdimmi? Ertaga meni maslahatimga quloq solsa, noto'g'ri ish qilmaydimi? Deb shuning uchun men doim harakat qilaman, to'g'ri hayotda ko'rsatish, и то, что вот qaranglar, bu narsa hech kimni sindirmaydi. Islar qanaqadir yomon yo'lga berilib ketmanglar. Shuning uchun da bemalol hozir Yunka yomon yo'lga kirib ketadigan bo'lsa, tushunasizmi, nechta odamlar sizni kuzatadi. Va siz o'rnak bo'lib qolmang. Yomon o'rnak bo'lib qolmang demoqchiman-da. Siz xolasiz, xolamasiz, yaxshi o'rnak bo'lishingiz kerak. Da, da, albatta. Men ham buni hammaga aytmayman, to'g'risi. Men bunda ko'zim yetsa aytaman, to'g'risi. Foydasi yo'q odamga nima qilasiz aytib. Albatta, albatta. O'shaning uchun. Men xohlayman hamma yosh blogerlarimiz mas'uliyat his qilishi, nima ko'rsatyapsizlar, qanaqa yo'ldan ketyapsizlar. O'shani e'tibor bilan ko'rsatinglar, mani asarlarim, mehribonlarim. Da, hamma xato qiladi, hamma xato qiladi. Qandaydir aybingiz bo'lsa, nimadir bo'lsa, prosta ko'rsatmanglar. Prosta e'tiborliroq bo'linglar, yon atrofga qaranglar, o'tirgan joyingizda, yurgan joyingizda yoshlar sizlarni kuzatishyapti, yoshlar sizlardan o'rnayapti. Mas'uliyat his qilsanglar, bu nafaqat jamiyatimizga ham yaxshi, o'zimizga ham yaxshi, sizlarga ham yaxshi. Ertaga 30 dan 40 dan oshgandan keyin o'zingizlar ham uyalmaysizlar, mazza qilib yurasizlar. Muxlislaringizni yaxshi ko'rasizmi? Albatta, bu meni ikkinchi oilam doim aytaman. Bu tim bo'l, ularni asrab avaylashingiz, ularga to'g'ri o'rnak bo'lishingiz. Endi. Unaqada ularga tilaklaringiz. Men sizlarni yaxshi ko'raman.
doim o'zlaringni ustalaringdan ishlanglar i mandan как сказать mandan ideal yasamanglar sizlar mandan ham yaxshiroq bo'lasizlar bu narsaga ishonaman da Вот, сен яхшы көрәсез. Сез хохламыйсыз сезне идеаллаштырышына. Нет. Чөнки һеч идеал адам юк. Иманым далеко не идеалман. Имандан пример алыш кереймас диман. Орнак алыш кереймас. Да, сезләр мен даим вот кемдә мен шунака нәрсә ясам, мен җавап бирәм, әйтәмен, сезләр мендән ам яхшыра буласызлар. Мендән ам күп ниятгә ирешәсезләр, күп анакаларга, как достоинстволарга вы достигнете больше, чем я диман даим. Бу яхшы гаплар. Да. Bu yaxshi gaplar, ajoyib gaplar, ko'nglimdagi gaplar. Malajat Yunka. Yunka demak jasur, mart va вообще kerak bo'lsa erkak ekan-da ko'pincha. Ko'rsatmas. Suhbatingiz uchun rahmat. U et beryapti kulgu bilan, lekin unaqa emas. Baribir sal menga tegdi. Men taqdirini bilganimda eshitdim, xabarlar yo'q bilishimdan. Men qanaqadir qalbimga bilmadim, yig'lagim ham keldi. Bugun yanatdan yig'latmadim, xohlamadim. Kerak emas. Shunaqa xushchaqchaq bo'lib qovuring. Bitta narsani tilayman Yunetta. Har bitta qizni otasi bo'lsin va har bitta ota otalik vazifasini bajarsin. Buning uchun bizani qo'llab-quvvatlashsin shunaqa. Salomat bo'linglar. Rahmat. Taka-taka.